Arenda to'lashdan charchagan tadbirkorlarimiz uchun biza Buyuk To'ron mahallasini ichida joylashgan 84 metr kvadratga ega bo'lgan do'konimizni sotuvga kelganmiz. Mana, ko'rishinglar mumkin, ko'chamiz o'tgan, asfalt bo'lgan ko'cha, bunaqasiga, bunaqasiga ham o'tgan, угловой da joylashgan. Akamizni aytishlari bo'yicha, mana tepasi plita bilan yopilgan ekan. Xohlagan odam ikki etaj qilib ko'tarsa ham bo'ladi bu joyda. Bu yerda ham eshiklari bor, mana bu yerda главный kirish eshiklari. Do'konimizni egalaridan прямой xarid qilishinglar mumkin. Bu joyimiz 9,5 metrga 6,5 metr ekan. O'zlaringizga mana прилавка lar yasatib, ko'nglizdagidek qilib do'kon qilsanglar bo'ladi. Bu yerda ham joyi bor, bu tomonda, chap tomonda esa hojatxonalari bor ekan. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastda egalarini raqamini qoldiramiz, tezda aloqaga chiqinglar. Narxi esa 25 ming dollar, sunnatiga egalari yaxshigina o'tib berishadi. Aloqaga chiqinglar, shu do'kon kerak bo'lsa, sotib olinglar.